She'rimizni aytib beramizmi? Uyda ham yodladingmi? Ha? Onasi yurtimizni ko'p dedi. Mana onasi краска qilaman degandim bugun. Siz siz краска qilaman dedingizmi? O'zim bilan qo'llarimni bilab tashiyman. Labuda tashlaysizmi? Ha, she'rni birinchi yodlab oling, aka, labuda tashlaysiz. Xo'p? She'r yodlaymiz, a? Ojoningiz ham yodlatdilarmi? Dedi. Abam yodlatdilar. Ha. O'zimiz ishimiz ko'p dedi. Ishimiz yo'q bo'lsa nima qilamiz? Ishing abangiz ham ishlar ko'p, na yodlatmadilarmi? Abasini esi yo'q ekan, a? Unda bog'chada yaxshilab o'rganib ketgin-da. Ojoning bosh boshini eslatib qo'ysa, keyin sen aytib beraverasan, xo'p?